Assalomu alaykum, o'zbek xalqim. Hammani qiynayotgan savol mani ham qiynab yubordi, lekin javobini topolmadim. Manga ГАИ xodimi tomonidan telefon bo'ldi. Sani moshining 50 yoshdan o'tgan ekan. O'sha uchun sani moshinangni utilizatsiya qilamiz, deyishdi. Xo'p, hurmatli ГАИ xodimi, utilizatsiyani evaziga manga nimadir imtiyozi bormi? Manga nimadir beriladimi? Yo shunchaki moshina olinadimi desam, bizga hali unaqa ma'lumot yetib kelmagan, lekin Vazirlar Mahkamasining 11 qarori bo'yicha utilizatsiya qilinsin deb qaror kelgan deb. Keyin участковый xodimi manga telefon qilib, участковый xodimi ham xuddi shu gapni aytyaptilar. Shunday moshining mayli o'zingga qolsin, bizaga davlat raqami bilan texpasportini keltirib bersang bo'ldi. Nima uchun davlat ro'yxatidan uni chiqarishimiz kerak? Xo'p, hurmatli участковый xodimi, man o'sha davlat raqam belgisini va pasportini davlat ro'yxatiga qo'yish uchun man xarajat qilganku, man shuni qo'yish uchun man xarajat qilganman. Bepul qo'yib bermaydi misol. Man xarajat qilganman. Endi shunagina topshirib yuborilmaydi-ku. Hozir masalan, mana shu texnikam, bitta shu texnikam bor. Shu texnikam bilan farzandlarimni ertalab bog'chaga yetaman, olib kelaman. O'zim tadbirkorman, akvachiman, akva sexim bor. Akvaga ham shu mana bag'ach qo'yganman, bag'ach o'rnatganman, shu bilan tirikchiligim shu bilan. Hech qanday ma'lumot yo'q, lekin hurmatli prezidentimiz shunday deyaptilar. Davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash choralari ko'riladi. Buning uchun alohida jamg'arma tashkil qilinadi. Eski mashinasini almashtiraman deganlarga avtokredit foizi bir qismi qoplab beriladi.